tecrübe ve guvahlıklar. İlmi üslub, hah u tabii ilimlerde bolsun, hah hayat, sosyologiya, faza ilmi bolsun, bulardaki izlenişler felsefi fikirlerge, yoki çukur uylaş, utkir akıllı kişilerinin gapiga asosan bo'lmaydi. Balki tecrübe ve guvohlik asosida bo'ladi. Bunda ise sezish a'zolari, xususan eshitish ve ko'rish a'zolari katta o'rin tutadi. Lekin ularga bu ishda nozik asboblar yordam beradi. Misol uchun mikroskop yordamida oddiy ko'z ko'ra olmaydigan mikroblarni ko'radilar. Teleskop yordamida esa yulduz va osmon jismlarini kuzatadilar. Shu bilan tabiiy ilmlar to'g'ri natijalarga erishadi. Agar bunday bo'lmaganda dunyodagi ko'pgina sirlarni kashf qilib bo'lmasdi. Biror narsani atroflicha o'rganish Qur'oni Karim buyurgan ilmiy asoslardan biridir. Qur'on oyatlarida bir narsani atroflicha o'rganish uchun ko'z, quloq, xususan aqlni ishlatish oldinga suriladi. Alloh taolo Ankabut surasida Qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada al xalq deydi. Ya'ni ayt. Yer yuzida sayr etib yuringlar va mahluqotlarni u zot avval boshdan qanday yaratganiga nazar solinglar. Shunga o'xshash oyatlar Qur'oni Karimning boshqa suralarida ham ko'plab uchraydi. Ularning umumiy ma'nosidan ma'lum bo'ladiki, inson chaqaloqligidan boshlab ko'rish, eshitish va aqlni ishlatish orqali ilm hosil qiladi.